Lionsgate hamda Luxury Entertainment taqdim etadi. Sydney Kimmel Entertainment va Stone Village Pictures hamkorligida. Matthew McConaughey Uddaburon himoyachi filmida. Rollarda Marisa Tomei, Ryan Phillippe, Josh Lucas, John Leguizamo, Michael Peña, Bob Gunton, Francis Fisher, Brian Cranston, William Macy va boshqalar. Бастакор Клифф Мартинес. Every place that I go, oh, it seems so strange. Тасвирчи Лукас Эдли. Продюсерлер Сидней Киммел, Ричард Уайт, Скотт Стендорф, Том Розенберг ва Гарри Лучези. Майкл Коннелли романы сосуда суратке олинган. Сценарий муаллифи Джон Романо. Режиссер Брэд Фурман. Рахмат, Эрл. Навбат кетирилер. Salam. Salam. Nick. Salam. Sende işin var. Başla. Nick, gaplaşıp alışımız gerek. Nima bo'ldi? Bu yerda qancha bo'lasan? Sudya mijozimni chaqirguncha. Nima uchun bunday muomala qilayotganingni bilaman. Chunki menga yordam berishingga imkon beryapman. Qizim operatsiya bo'lishi kerak. Bu gaplarni ko'p eshitganman, Vella. Gapni qisqa qil. Qisqasi senga jiddiy ish bor. Inglewoodda katta pul ishlab olishing mumkin. Kun yarmida sudya bilan uchrashish kerak. Eshityapsanmi? Ha. Mijozim onasi va advokati bilan ertalab soat 8 da idoramga keladi. Xayrli tong. Uni advokati bormi? Ha, lekin u jinoiy ishlar bo'yicha emas, ko'chmas mulk bo'yicha. Ularga seni maqtadim. Hozirning o'zida ular million berishga ham tayyor. Million beraman dedim. Hada. Uni nimada ayblashyapti? Ishqiy mojaro, u qizga og'ir tan jarohati yetkazgan. Ustiga qurolli bosqinchilikni ham tikishyapti. Ayblov qo'yildimi? Ha, yordam bermasang bo'lmaydi. Yo'q dema. Kunning ikkinchi yarmidami? Ulgurasan, Mik, axir mashinang bor. Rostini ayt, bu jiddiy ishmi? Ish sudgacha boradimi? Seni aldamayman, axir meni bilasan-ku. Pul cho'ntagimda deb hisoblayver. Ismi nima? Luis. Luis Rulli. R-U-L-E. Rollerni eslasang bo'ldi. Qiziq o'xshatish, eslab qolaman. Salom, Roberto. Yaxshi yuribsanmi? Harold Casey'nin ishi qachon ko'rilar ekan? Oldiroqqa surishning iloji bormi? Kunning ikkinchi yarmida zarur ishim bor edi. U bilan gaplashib olsam bo'ladimi? Ronaldo. Nima? Ismim Ronaldo Roberto emas. Sud ijrochilari bir-biriga shunchalik o'xshaydimi? Vaqtanlimi? Ha, shunday. Uzr, yordam bera olmayman. Qo'ysang-chi, Ronaldo. İsmini adashtirganim uchun kechir. Bayramda uni unutmagandim. Sovg'aning ichiga bayraming bilan do'sting Mik deb yozganim esingdami? Bayram o'tib ketdi. İkkita sovg'aga nima deysan? Yaxshi, hozir chaqiraman. Faqat ko'p gaplashma. Grazie, Ronaldo. Harold Casey'ni olib keling. Harold. Advokatingdan qochib yurishni bas qil. Nega kelganimni bilasanmi? Hozir sudya Paul bizni chaqirib, sudga tayyormisiz deb so'raydi. Tayyormiz? Yo'q. Nima uchunligini bilasanmi? Birinchi qoida, haqqimni to'laysan yoki ishlamaysan. Xavotir olma, pullaring menda. To'g'ri, pullar menda emas, senda. Yigitlarim to'lashadi, haqqingni olasan. Harold, quruq va'da berishni keragi yo'q. Qo'lingdan kelmasa, ayt. Qonun bo'yicha ketishga haqqing yo'q. Sud ruxsat bermaydi. So'rab bildim. Bo'pti, ko'ramiz. Sudya janoblari, ko'riladigan ishni boshqa kunga ko'chirishingizni so'rayman.
Nima sababdan, janob Xoller? Janob sudya, guvohni topolmadim. Janob Grin juda kerakli guvoh edi. Sizga qancha vaqt kerak? Aniq bilmayman. Ayblovchining e'tirozi bormi? Yo'q. Yaxshi. Himoyachidan xabar kelmagunicha ishni orqaga suramiz. Axir bu g'irt yolg'on-ku. Albatta. Sendan xabar kutaman. Inglewood'ga qayda, Errol. Shahar ichidan yuramiz. Errol, musiqani pasaytir. Holler eshitadi. Ofisdan qo'ng'iroq qilyapman. Salom, Lorna. Nima gap? Hozir Inglewoodga ketyapman. Iltimos, San Fernandodagi sud ijrochisi Reynaldoga sovg'a yodimdan chiqmasin. Shuni biror yerga yozib qo'y. Tushundim. Seni bo'yil qidiryapti mijoz masalasida. Bilaman. Doim menga jiddiy ish taklif qiladi. Boshqa hech kim so'ramadim. Bittasi mast holda mashina haydagan. Unga tushuntirdim. Aytgancha, Gloria Larson qo'ng'iroq qildi. U qamoqda ekan. Yana qo'lga olishibdimi? Giyohvand modda saqlagan uchun hibsga olishibdi. Bugun ish bilan tanishib bo'ladi. Yetib borishga harakat qilaman. Xo'jayin, haydovchilik guvohnomangizni qaytarib berishsa ham, meni o'zingizga haydovchi qilib olsangiz bo'lmaydimi? Guvohnomani 3 oy avval qaytarib berishgan edim. Hocayım, bizni takip qilishyapti. Tezlikni oshiraymi? Yo'q. O'rtacha tezlikda ketaveraman. Hocayım. Qani, to'xtachi. Salom, Xoller. Salom, Eddi. İşler qalay? Rahmat. Hammasi joyida, qariya. O'zingdan so'rasak. Bu nimasi? Saranjom sarishda yurardi. Xizmatkorim har seshanba kuni tozalab ketadi. Qanday yordamim kerak? Harold qo'ng'iroq qildi. Pulni olmaganing uchun ishni orqaga surayotganing rostmi? Ish uslubimni bilasan-ku. Senga 5000 bergandik. Pulning yarmi aerofoto surat ekspertizasini o'tkazadigan mutaxassisga to'landi. U qo'yilgan ayblovni noqonuniy ekanini isbotlab beradi. Haroldni fermasini pastlab uchib rasmga olishgani aniqlandi. Undan tashqari, o'sha mutaxassisni Nyu-Yorkka chaqirib, sudga olib borishim kerak. Oramizdagi kelishuv yodingizdan chiqmagan bo'lsa, ketgan xarajatlarni qoplash vaqti keldi. Nima? Yana 5000 mi? 10. O'sha mutaxassis qimmat mehmonxonani tanlashi mumkin. Xayriyatni ozodlikka chiqishini xohlaymiz. U qadrdon og'aynimiz, tushunasan-ku. Men kelishuvga muvofiq ish qilyapman. Qisqasi, yo pulni to'la, yo boshqa advokat top. Qani qo'lidan nima ish kelishini ko'ramiz. Sanab ko'rmaysanmi? Sanab bo'ldim. Tezlikni oshirma, Eddi. Ketdik, Errol. Nyu-Yorkdan keladigan mutaxassisni qachon kutib olish kerak? Hech kim kelmaydi. Nega? Eng yaxshi mutaxassislar shu yerda, Gollivudda yashaydi. Qoyil xo'jayin. Ko'cha odami bo'lganingizda sizga teng keladigani topilmas edi. Seningcha, men qayerdaman, Errol? Louis Rule? Ha? Michael Hollerman. Janob Holler.
Menga qo'yilgan barcha ayblovlarning hammasi tuhmat. O'sha ayol fohisha, u mendan pul undirib olish uchun shunday sekinroq gapiring. Sizni garovga chiqarmagunimcha bu haqida og'iz ochmang, tushundingizmi? Oilangiz advokat hozir suddami? Ha, uning ismi Cecil Dobbs. U shu yerda bo'lish kerak. Uni o'zim topaman. O'zingizni tanishtiring. Yoshingiz nechida? 32 da. Shu yerda tug'ilib o'sganmisiz? Qayerda yashaysiz? Beverly Hillsda yashayman. Universitetni tugatganman. Onamning kompaniyasida ishlayman. Otangizchi? U 2 yoshimda vafot etgan. O'tgan yilgi daromadingiz qancha chiqqan? 600 ming dollar. Menga ham advokat kerak. Familiyam Corliss, 2 S bilan yoziladi. Hozir ishdaman, ko'rmayapsanmi? Suhbatimga halal beryapsan. Qabul kunlarimda qo'ng'iroq qil. Tushundim, xo'jayin. Juda soz. Rahmat. Qo'ng'iroq qil, xo'pmi? Diqqat bilan quloq soling. Ustingizdan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Garov evaziga chiqarishni rad etishlari mumkin. Nega? Rad etishlari mumkin dedim. Ilgari sudlanganmisiz? Yo'q. Shaxsiy ishni ko'tarishga hojat bormi? Yo'qsa, bir marta yo'l qoidasini buzganman. Meni bu yerdan olib chiqib ketasizmi? Urinib ko'raman, Luis. Demak, Rulening ayblovchisi sen ekansan-da. Holler. Qoidani bilasan. Bu ishni o'zim talab qilib oldim. Yaxshi, yaxshi. Qarshi bo'lmasang, bugungi sud yig'ilishidan keyin gaplashib olsak. Ko'ramiz. Garovga chiqishiga qarshimisan? Bu ayblovchini o'zgartirish uchun bahona bo'la olmaydi. Qilgan ishi senga ma'lum bo'lsa kerak. Agar u bo'lsa. Agar u bo'lsa? Uni qizning uyida bilagigacha qonga belangan holda hibsga olishgan. Piching qilib gapirishingni yaxshi ko'raman. Raportni ko'rsam bo'ladimi? Ishni senga bergan odamdan ol. Tanish bilishlik o'tmaydi. Haylining o'qishlari yaxshimi? Yaxshi. Juda soz. Shanba kuni uni olib ketgani boraman. Ayblov jiddiy va ayblanuvchining moddiy ahvolini inobatga olib, shtat garov pulini rad etishingizni so'raydi. Janob sudya, himoyamdagi odam aybsiz. Yashirinishiga hojat yo'q. Janob sudya, puli ko'p odam istagan ishini qilishi mumkin. U avval sudlanganmi? Yo'q, janob sudya. Sudlanuvchiga elektron bilaguzuk taqib qo'yilsa, hech qayerga yashirina olmaydi. Uni 1 million dollar garov puliga ozod qilaman. Janob sudya, suratlarni ko'rdingizmi? Makferson xonim, garov puli belgilandi. Rahmat, janob sudya. Mik, menga qachon minnatdorchilik bildirasan? Yo, bu haqida unutib qo'ydingmi? Unutganim yo'q. Bu uning advokati Cecil Dobbs. Bo'pti, keyin ko'rishamiz. Ha, mana keldi. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Cecil Dobbs. Janob Holler. Bechora bolakayni jinoyatchilar ichida ko'rish juda ham og'ir. Bolakay? Men bu oilaga ancha yildan beri xizmat qilaman. Maslahatim, Will tezroq garov puli bilan shug'ullansin. Siz esa bolakayni olib keting. Garovga ko'chmas mulk qo'ymoqchi edik. Windsor xonimi uyini. Windsor uning onasimi? Bu ikkinchi erini familiyasi. U vafot etgan. Uyni narxlash jarayoni bir hafta vaqtni oladi. Jinoyatchilar ichida o'tirish bolakayga yoqmasa kerak. Velga uchrashib, Luisni ofisingizga olib keting. Soat 4 da o'sha yerda uchrashamiz. Shoshmang, tashrif qog'ozimni oling. Eh, xudoyim. Muxbirlarmi? Darrov xabar topishibdi-da. Windsor xonim muxbirlarni uncha yoqtirmaydi, ammo biz biror narsani o'zgartira olmasak kerak. Ko'ramiz. Og'ayni, bu yoqqa kel. Qo'rqma. Suratga olyapsanmi? Isming nima? Rob Gillen, lekin hamma Sticks deb chaqiradi. Sticks. O'zing uchun ishlaysanmi? Albatta, juda qiziqarli mavzu. Jon deb sotib olishadi. Qancha? Nima qancha? Suratlar uchun qancha to'lashadi? Har xil. 700, 750. Yaxshi, biz 800 ga olamiz. Yo'qmi? Kammi? 1000 bo'la qolsin. Kelishdikmi? Lozimman. Sotildi. Xarajat hisobiga qo'shib qo'yaman. Albatta. Rahmat, Stix. Sizga rahmat. Janob Holler, sizni men tanlamadim. Mendan ham obro'li advokatlaringiz borligini bilaman. Xuddi shunday. Bu Luisni xohishi. Men siz haqingizda eshitmaganman, lekin afsusdaman. Ming bora uzr. Demak, Luis deng? Ha. Siz olib borgan ish haqida o'qigan ekan.
100 ming oldindan olaman. 1 soatga 550. Sud bo'lsa 10 ming. Apellyatsiyaga bersak, ish qaytadan boshlanadi. O'ylashimcha bu sizlarga muammo bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Soat 4 da ko'rishamiz. Qayerga boramiz? Stixning yoniga. Jimmy bariga. Har doimgidekmi? Ha, yaxshi. Ana u. Ulushingni ol. Mana 2000. Rahmat Stix. Xizmatingga tayyorman. Yaxshi. Kassetani bermaysanmi? Ko'rinishing yomon. Rahmat. Xabarni oldim. Yana eski hunaringni boshlabsan-da. Bilaman, ahmoqlik qildim. Xaridor giyohvand modda bilan hisob qildi. O'zimni tutib tura olmadim. U politsiya chekanmi? Ha. Balki meni shifoxonada yotib davolanishimga yordam berarsan. Sen shifoxonaga joylashtirganman. Prokuror rozi bo'lmaydi. Biroz o'tirishingga to'g'ri keladi, Gloria. Chidolmayman. Chidaysan. Ha. Chidaysan. Hey. U yerda ham davolashadi. Ishga kirganingga ancha bo'ldi. Balki tashlashning vaqti kelgandir. Ha. To'g'ri aytasan. Balki yilning eng yaxshi uy bekasi bo'larman. Kulgili emas. Buni ko'rishni xohlardim. Mayli, qani aytib berchi. Qisqasi bir mijozim Santa Monica mehmonxonasida yashaydi. Giyohvand modda bilan hisob qilgan o'shami? Ha. Uni tanisanmi? Yo'q. Saytimdan qidirib topibdi. Meksikalikka o'xshaydi. Qayerdan bilding? O'zing o'ylab ko'r. Nima, guvohnomasini ko'rsatdimi? Yo'q, pasportini ko'rdim. Oppa, ismi nima edi ya? Ha, Gektor. Familiyasichi? Gloria. Esla. Gektor Aranda Moya. Bu yigit anchadan beri qidiruvda. Floridadagi sud majlisidan qochib ketgan. U giyohvand moddalar savdosi uchun qidirilmoqda. Leslie, uni qo'lga olganga mukofot bor. Sharti qanday? Mehmonxona nomi va xonasini aytadi. U holda sudda guvohlik berish kerak. Yo'q, u faqat joyini aytadi. Qolgan ishni odamlaring qiladi. Ishonchli odamim Gektor hali ham o'sha mehmonxonada ekanini aytdi. Evaziga nima so'raysan? Mijozimdan barcha ayblovlarni olib tashlaysan va u tibbiyot oliygoh qoshidagi shifoxonaga davolanishga yotadi. Yo bo'lmasa, bu ma'lumotni federallarga beraman. Ular muammoni o'zlari hal qiladi. Bo'pti, kelishdik. Rahmat, Leslie. O'zini pastga tashlab yuboribdi. Men ham shunday qilgan bo'lardim. Nega? Chunki chiroyli o'lim. Qanday o'lgani bilan hech kim ishi bo'lmaydi. Axir zo'r-ku. O'lim oldidan nima haqida o'ylagan bo'larding, Frank? Bas qil. Ha, janob Holler. Louis, xayrli tong. Rahmat. Bu boshlanishi. Frank Levin mening yordamchim. Louis Rule. Salom, Louis. Marhamat. Oyog'imga bilaguzuk taqishdimi? Bu do'stingiz janob Valen Suellaning sovg'asi. Sud qaroriga ko'ra ish tugamaguncha hech qayerga qochib keta olmayman. Janoblar, marhamat. Janob Dobbs, janob Holler. Tanishing, bu Frank Levin, yordamchim. Uni xizmatiga alohida to'lanadi. Albatta. Janoblar, bu Mary Windsor, Louisning onasi. Bu janob Holler. Windsor xonim, tanishganimdan xursandman. Ishlaringiz yaxshi. Rahmat, yaxshi. Bu Frank Levin, meni yordamchim. Salom. O'g'limga qo'yilgan ayblov juda kulgili. O'g'limni ayblashga uning qanday haddi sig'di? Mana chekingiz, janob Holler. Chekni o'g'lingiz berish kerak, xonim.
Unga pul bersangiz, chek yozib beradi. Chekni faqat uni qo'lidan olaman. Chunki u mening mijozim. Shunga kelishib olaylik. Kelganingizdan juda xursandman. Zarur bo'lib qolganda biz bilan birga bo'lishingiz katta ahamiyatga ega. Faqat bugun emas, shundaymi? Ha, xonim. Eshitganlaringiz haqida sizni ko'rsatma berishga majbur qilishlari mumkin. Advokatning sirini bilmaganingiz ma'qul. Uyda ko'rishguncha. Mary xotir olmadi. Onam buyruq berishlariga ko'nikmagan. Ha, ishonaman. Sudni tezlashtirish mumkinmi? Chunki bu voqeani unutmoqchiman. Yo'q. Vaqtni cho'zib ozodlikda yurishing mumkin. Ko'pchilik shunday qiladi. Aybi bor mijozlar shunday qiladi. Yaxshi, hoziroq sud jarayonining boshlanishini talab qilaman. Sudsiz hal qilishning iloji bormi? Firmam juda katta obro'ga ega. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Maqtanmang, Sisil. Shtat bu ayblovni olib tashlashga rozi bo'lmaydi. Oldindan aytib qo'yay. Muzokara boshlasak, vaziyat yana ham qiyinlashadi. Hech qanday muzokara bo'lmaydi. Aybni tan olish haqida ham qilmagan ishim uchun qamalishni istamayman. Aybim yo'q meni. Sud bo'ladigan bo'lsa maslahatchilarga meni aybim yo'q deb aytaman. Agar bu sizga to'g'ri kelmasa, yaxshisi xayrlashamiz. Regina Kempo, yoshi 26 da. Ham artist, ham kotiba bo'lib ishlaydi. U Luisni qamatib ko'p pul ishlab olmoqchi. Uni oldin tanirmi deyin? Yo. Doim o'sha yerda ko'rardim, lekin gaplashmasdim. Frank, bu haqida politsiya hisobotida yozilganmi? Tekshirib ko'r. Bugun Frank mo'jiza yaratdi desa bo'ladi. Ha, u ayblovchi qo'lidagi jinoiy ish hujjatlaridan nusxa olishga urinib ko'rdi. Hujjatlarni bizga berishlari kerak edi, ammo ungacha ko'p vaqt yo'qotardik. Yigiti haqida hech nima yo'q, bar haqida ham. Demak, politsiya faqat Luisni qizning uyiga borgani va uni urgani haqida biladi. Bu hammasi yolg'on. Bo'lmasa, o'zing voqeani to'liq aytib ber. Yaxshi. Men uyiga ertaroq bordim. O'sha yigit ketishini kutib turdim. Mashinasi qanaqa edi? Xavorang, Mustang. Demak, u ketganidan keyin kirding. Eshikni taqillatdim. Qulf zanjir yechilmagani uchun qiya ochib qaradi. Meni ko'rib eshikni ochdi. Men ichkariga kirdim. Unga o'girilib qaradim va bor gap shu. Keyinchi boshimga urdi. Men yiqilib hushimdan ketdim. Qayeringa urdi? Mana bu yerga hali ham og'riyapti. O'sha zahot hushingdan ketdingmi? Davom et, Luis. Politsiya yetib kelganda behush holatda edim. Ofitser Maxwellman. Sizga bir nechta savol beraman. Ismingiz nima? Richi Kempo. Bu odamni taniysizmi? Yo'q. U menga tuhmat qilayotganini tushundim. Qanday qilib? Chunki qo'llarim qon edi, chap qo'lim. Eshik qulf zanjirda edi deding. Yuzini ko'rmadingmi? To'liq emas. Faqat ko'zini ko'rdim. Shoshma. Chap ko'zini ko'rdingmi? Ha. Demak, kelishidan oldin o'ng yuzda jarohatlar bo'lgan. Buni ruledan yashirgan. Va Luis ichkariga kirganda orqasidan urib, uni hushidan ketkazgan. Ya'ni qiz o'zini jarohatlagan bo'lib chiqyaptimi? Agar jarohatlar bo'lgan bo'lsa, demak, o'zi qilgan yoki sherigidan iltimos qilgan. Bo'lishi mumkin. Aytmoqchimanki, u Luisni mashinasini va qo'lidagi qimmatbaho soatini ko'rgan va boy oiladan ekanini tushungan. Katta pul undirishni reja qilgan. Hisobotni o'qichi. Reji ko'rsatmalarida nima degan? Jabrlanuvchi aytishicha, Luis kelganida uyida yolg'iz bo'lgan. Eshikni taqillatganda uni ochib, Luisni ichkariga kiritgan va shu zahoti qattiq zarbadan yiqilgan deb yozilganmi? Ha.
Ha, u qizni zinapoya yaqinida urib yiqitgan. Qiz qochayotganda Louis zinapoyada unga yetib olib, uni bo'g'moqchi bo'lgan. Pichoqni bo'yniga tiragan. Bu pichoq meniki emas. Pichoqda barmoq izlar bormi? Agar qo'liga atayin qon surtgan bo'lsa, pichoqni ham ushlatgan bo'lishi mumkin. Gaplarim rost, pichoq meniki emas. Davom et, Frank. Qiz zinapoyadan yuqoriga chiqmoqchi bo'lganda, unga yetib olgan yigitni oyog'i bilan tepgan va jon holatda shisha bilan uni boshiga urgan. O'shanda xushingdan ketgansan. U uni ko'rsatmasa. Hammasi yolg'on. Yaxshi. Agar aytganlar yolg'on bo'lsa, bu ish osongina bitadi. Demak, hammasi yolg'on. Unda ont ich. Eslab ko'r. Yana biror narsa esingdan chiqmadimi? Hammasi shu. Qiziq, nega u seni tanladi, Mik? Ha, u boy, tarbiyasiz yigitcha, yo'q degan so'zni bilmaydi. Uning gaplari rost ekaniga shubhalanyapman. Gapingga qo'shilaman, Mik. Bu bolada bir gap bor. Uni tekshirib ko'raman. Nima qilishni o'zing yaxshi bilasan. Spago baridan boshla. Menimcha Regina Kempa xonimni ko'rsatmalarini ham qaytadan tekshirib ko'rish kerak. Ana u havorang Mustang egasini ham top. Ha, yaxshi, ammo u odam Rangerni sherigi bo'lganiga ishongim kelmayapti. Unda kim bu ishni qilgan? Ikkalasi reja tuzgan demoqchimisan? Shunday. Bu qanaqa simi, Louisning aybsizligiga ishondingmi? Bo'lishi mumkin. Otam aybsiz mijozlar haqida nima deganini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Salom. Aybsiz odamni oqlay olmasang, umr bo'yi vijdoning qiynaladi degan. Ha, to'g'ri. Aybsiz qamalsa, vijdon azobida qiynalasan. Demak, hukm faqat biz xohlagandek o'qilish kerak. Uni aybsiz deb tan olamiz, to'g'rimi? Nima deding? Frank, agar shu ahvolda unga mashina haydashga ruxsat bersang, ikkovingni ham qamayman. O'zim uni uyga olib boraman. Uyiga qanday qaytasan? Mashinang shu yerda qoladi. Taksida ketasan. Yaxshi bor. Pulini to'lab qo'y. Har doimgidek pulini men to'layman. Yana nima? Qanchalik chiroylisan. Seni deb doim muammoga duch kelaman, Holler. Texnika tanlashda nimalar muhim? Chidamlilik yoki foydalilik, sifat yoki natija, ishonch yoki tejamkorlik. Indesit bilan siz murakkab tanlovga duch kelmaysiz. Indesit bu hamisha to'g'ri qaror. Indesit hayot sinovidan o'tgan. Mazaliroq. Pepsi. Ramazon muborak. Neoderm zamburug' bakteriya va allergiyaga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Neoderm kremiga rahmat. Neoderm hayot yana ko'rkam tusda. Agar isitmangiz bo'lsa, agar boshingiz og'risa, tish og'rib tinchlik bermasa, yordam beradi Qpen. Qpen og'riqdan tavsiya etiladi. Shayana Farm kompaniyasi mahsuloti.
Ролтон кайфята. Увидел черноголовку? Бери и не зевай. Радуйся сам. Друзей угощай. Oye, nima qilyapsiz? Kirlaringni yuvishga yordam bermoqchi edim, lekin kir yuvish kukunini topolmayapman. Men Loskelga o'tganman. U ancha yaxshi. Gel matoning ichiga chuqur kirib, dog'lar bilan samarali kurashadi. Losk gelni sinab ko'ring. Losk bor, dog'lar yo'q. Hey Mick. Frank, erta tongdan nima bor? Kino ko'ramiz. Omadimiz keldi. Bar egasi bundan bir oy avval video kuzatuv kamerasini o'rnatgan ekan. Nusxa ko'chirib keldim. Uni kattalashtirib ko'ramiz. Bu joyni bilaman. Mana bizning bolakay, Luis. Bu Reggie Kemp xonim, bu esa janob Mustang. Ishonching komilmi? Ishonmaganimda buning uchun $1000 to'lamagan bo'lardim. Mana qara, Reggie o'rindan turib, ayollar hojatxonasi tomon ketyapti. Janob Mustang barmoq bilan gaplashyapti. Shu sababli Reginada imkon tug'ilgan. Luis bu haqda boshqacha gapirgandi. U qog'ozga manzilini yozib berdi degandi. Shoshmay tur, og'ayni, davomini ko'r. Mana Reggie xat berdi. Endi janob Mustang bilan ketmoqchi, ko'rdingmi? Uni qo'liga va soatiga qara. Soat chap qo'lida. Qizga chap qo'lda zarba berilgan, u esa uni qay. Mik, axir bu joyni bilaman deb maqtanganding. Seningcha bu qayerdan suratga olingan? Bu bar ko'zgusidagi suratlar. Xo'jayin ustasi farang ekan. Kamera o'rnatilgan joydan hamma yoq ko'rinib turibdi. Ya'ni tasvirlar teskari tushadi. Janob Mustang ham chapaqay. Men aqlliman demoqchimisan, Frank? Ha, Mik, albatta va bundan faxrlanaman. Demak, politsiyada bu yozuv yo'q. Qayerdan bo'lsin? U faqat bizda. Nusxa ham olinmagan. Undan nusxa ko'chir. Ayblovchiga sovg'a qilmoqchimisan? Ha, Teddy Mintonga. Ish uni qo'liga o'tibdi. Unga achinyapman. Juda hayratda qoladi. Boshlig'ingiz qachon keladi? Bir necha daqiqadan so'ng. Janob Holler, salom. Kuttirib qo'yganim uchun uzr so'rayman. Ishga taalluqli hujjatlar. Foydasi tegishiga ishonaman. Ish xolosmi? Mana buni ko'rsangiz degandim. Yana biror narsa bormi? Bu sizga yetarli emasmi? Qo'ysangiz-chi, Minton, tomosha ko'rsatishni bas qiling. Eshityapsizmi? Ha, lekin bu hech narsani o'zgartirmaydi. O'zgartirmaydi? Sud bo'lishini xohlayapsizmi? Qurol bilan tajovuz qilgani va tan jarohati yetkazgani uchun 7 yil oladi. Lekin 4 yilda chiqadi. Men bilmagan narsa bormi? Ushla, ushla. Frank. Nima? Qara. Hujjatlar o'xshash. Nimanidir o'tkazib yuborganmiz. Shoshma, bularni okrug prokurori ofisida ishlaydigan odamim yashirincha berib yuborgandi. Buni esa Minton berdi. Bu Reggie Kemponing ko'rsatmasi. Ularni ketma-ketligi buzilgan. Qolgani bir xil. Shoshma, shoshma. Mana. Yo'q, ular faylni o'zgartirishgan. Bu boshqa pichoq. Ha. Agentimga 10 yildan beri ishonardim. U meni aldabdi. Sotilgan ko'rinadi. Uni ishonchdan chiqar. Zo'r. Ha, ajoyib. Rahmat. Men uchun juda ham yaqin masofa. Ketishim kerak. Yash qolinglar. Payshanbagacha, Luis. Xayr. Luis, xo'sh, Mintonga uchrashdingizmi? Ha, uchrashdim. Gaplashib olish kerak. Barcha gaplaring yolg'on, Luis. Aniqlanishicha, Reggie Kempo bilan tanish bo'lgansan. Hayron bo'lyapsanmi?
Nega bu haqida Sesilni ofisida aytmading? Oyim bilishini xohlamadim. Sesil hamma gapni oyimga aytadi. Hech bo'lmasa bizga aytishing kerak edi. Sud bo'lmaydi deb o'ylagansiz, shundaymi? Minton yengildimi? Sud bo'lmaydimi? Bo'lmasligi mumkin dedim. Sen bizni chalg'itgansan. Nima demoqchisiz? Taniyapsanmi? Regin uyiga borganingda yoningda mana shu pichoq bo'lgan. Endi esa u politsiyada. Shu uchun sudni bekor qila olmadik. Ayblovchining qo'lida Regining qoniga belangan pichog'ing bor. Bu mening pichog'im emas. Ha, u seniki emas. Frank qidirib topgan hujjatlar qalbaki ekan. Politsiya buni bizni chalg'itish uchun, dalil yo'q deb o'ylashimiz uchun bergan. Nega pichoq haqida yolg'on gapirding? Kiylamni hech kim sezmaydi deb o'ylaganmiding? Aytganlaringni bari maxfiy sir bo'lib qoladi. Bu advokatlar qoidasi degandim-ku. Yolg'on gapirmadim. Axir suratdagi pichoq meniki emas dedim. İki marta qaytardim, ammo hech kim quloq solmadi. Sen kimsan? Huquqshunosmi? Bu meni pichog'im emas deding. Lekin pichog'im bor edi, Mik, ammo bu pichoq meniki emas deishing kerak edi. Yoningda qurol bo'lganini nima deb tushuntiraman? U senga tuhmat qilganini endi qanday isbotlaymiz? Men bu ishni qilganim yo'q. Qilmadim. Buyurtma bo'yicha tig'i arra qilib yasalgan pichoqning sopida isming yozilgan. Uni doim yonimda olib yuraman. Men bu ishni qilganim yo'q. Biz mijozlarga uy ko'rsatamiz. Bir kuni onam o'zi yolg'iz bir mijozga Bel Airyda sotiladigan uyni ko'rsatgan. U esa xo'sh oyimga tajovuz qilgan. Oyim kelavermagach u yerga bordim. Uni og'ir ahvolda topganman. Shundan buyon yonimda doim pichoq olib yuradigan bo'ldim. Doim. Oying ko'rsatma berish kerak. Yo, buni xohlamayman. Seni xohishingga tupurdim. Qolgan umring qamoqda chirishini istamasang, endi meni aytganimni qilasan. Tushundingmi? Salom. Salom. Maza qilib o'ynadik, dam oldik. Ehtiyot bo'l. Rahmat. Farzandimiz uchun ajoyib kun bo'ldi. Ha, to'g'ri. Xayr. Qanday shamol uchirdi? Salom, Kerling. San Quentinga nega kelding? Martinusni ko'rganimi? Savolimga javob bermading. Ancha yil o'tirsa kerak, bechora yigit. U bilan ko'rishmadim. Albatta. Mijozlar qamalishi bilan ishing bo'lmaydi. Axir u umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan. Ha, shunday. 15 yildan so'ng muddatidan oldin chiqadi. Ammo u o'ldirgan Donna Rinteria xonim tirilib kelmaydi. Shoshma, Kerling. Ber kel. Ancha yillar oldin bir odamni himoya qilgandim. U sevgan xotinini vahshiylarcha o'ldirganlikda ayblanayotgandi. Xo'sh, nima bo'pti? Ayblovchi o'ta ketgan ochko'z odam edi. Mijozimga soxta dalillar bilan yana ikkita qotillikni ilmoqchi bo'ldi. Ammo uni oqlading. Hozir u ozodlikda yuribdi. Ablahsan, Holler. Meni emas. O'sha qoralovchi bilan uning yordamchilarini aybla. Axir qonun adolatga asoslanib ishlashi kerak emasmi? O, Rich. Salom. Salom.
Qaraylar, kim keldi? Hammaga salom. Megi. Salom. Piva ichasam? Muzdek piva. Skoti. Korlisni deyapman. Ha. Qayerdan bilding? Sudda uni osongina yengasan. Umid qilaman. U sen bilan Korlis haqida gaplashdimi? Yo, birinchi majlisda qatnashganim uchun ishni men olib boryapman deb o'ylagan. Bu haqda senga aytmasligim kerak edi. Bilaman. Lekin men tun sudga boshqa jinoyatchini, ayg'oqchini chaqirish xayolimga kelmagandi. U ayg'oqchi, to'g'rimi? Iltimos, ish haqida gaplashmaylik. Dam olgani kelganman. Yur, biror narsa yeb olamiz. Qizimiz haqida gaplashamiz. Mayli. Uchta filmlari shunchalik qiziqarli ekanini bilmaganingga hayronman. Endi qoldirmay ko'raman. Albatta shunday qil. Ha. Minton Korlisning ko'rsatmasidan foydalanmoqchi. Bunga tayyor tur. Yashirincha ish qilayotganini sezgandim. U qonunga xilof ish qilyapti. Uni oqlamayman. Nahotki, bu gapni Maggie Macpherson aytyaptimi? Bilasan-ku, men hech qachon qonun chegarasidan chiqmayman. Meni uyga kuzatib qo'ysam? Bir soatda qaytib kelaman. Keyin mashinada Hayleyni maktabga o'zim olib boraman. Hech narsa bo'lmagandek uni maktabga olib bormoqchimisan? Kecha bu haqida gaplashgandik, esingdami? Albatta, hammasi esimda, ammo buni mendan ma'lumot olish uchun aytding deb o'ylagandim. Hech o'zgarmas ekansan. Ha, o'zgarmayman. Xuddi senga o'xshab, men jamiyatni jinoyatchilardan tozalasam, sen ularni ozodlikka chiqarasan. Bu gapni ko'p eshitganman, Meg. Donna Renteria. Suratimni hamma yerga yopishtirib tashlashgan. Ular baribir meni hibsga olishar edi. Uni uyida bo'lganingni Kyorlinga o'zing aytgansan. Yo'q. Uyda barmoq izlari ham topilmagan. Barcha aytganlarim haqiqat. U ayolni Arizonada ko'rib qolgandim. U menga yaxshi muomalada bo'ldi. Boshqa ayollarga o'xshamas edi. Yana bir yigit ham bor edi, dedingmi? Ha, bor edi. Narroqda bir yigit turgan edi. Oq tanli. Demak, uni sochiq bilan bo'g'ib o'ldirgansan. Yo, tushlik qilgandan so'ng sochiqqa qo'limni artdim, keyin xayrlashib uyimga ketdim. Bu dalillar yetarli emas. Rost aytayapman. YouTube chiqishimizga ko'zim yetmayapti. Qanday hukm chiqarishlarini bilasanmi? Yo'q. O'limga hukm etilasan. Seni eng og'ir jazo kutyapti. Menga qara. Faqat bir yo'li bor. Jazoni yengillatish uchun aybinga iqror bo'lishing kerak. Aybga iqror bo'lishimni xohlayapsanmi? Faqat shundagina o'lim jazosini umrbod qamoq jazosiga o'zgartirishimiz mumkin. 15 yildan keyin muddatidan oldin chiqasan. Shunday qilsak, oliy jazodan qutulasan. Bu bizning yagona imkoniyatimiz. Mening aybim yo'q. Tushunmayapsanmi? Men uni o'ldirmadim. Bu sen uchun yagona yo'l. Men bu ishni qilmadim, Mik. Bu haqda onam bilsa nima bo'ladi? Qilmagan ishim uchun qamalishni xohlamayman. Iltimos yordam ber. Yolvoraman, yordam ber, Mik. Yordam ber, iltimos. Iltimos qilaman, Mik. Yordam ber. Thank you.
Kaliforniya Federal Qamog'i, San Quentin. Ahvoling qanday? Yaxshimisan? Yo'q, o'g'ayna. Nega kelding? Bir ikkita savol bermoqchi edim, Jesus. Nima? Savol? Endimi? Uch yil avval himoyachim bo'la turib savol bermaganding. Men o'ldirmadim deb senga necha marta aytdim? Iltimos. Men xatoimni to'g'rilamoqchiman. O'sha kuni bo'lib o'tgan voqeani yana bir bor aytib berishingni xohlayman. Iltimos. Barga kirdim. Uni bir ko'rishdayoq yoqtirib qoldim. Keyin yonimga qaytib keldi. Yaxshi. Hozir bir nechta surat ko'rsataman. Ularning ichida o'sha bardagi yigit bormi? Yaxshilab qara. Agar tanisang, ko'rsat. Yo'q. Mana bunga qara-chi. Bu o'sha emasmi? Yo'q. Endi bunga qara. Tanidingmi? Bu o'shami? Shu yigit bilan gaplashganmidi? Soqchilar! Jesus. Meni aldading. Bu o'sha yigitmi? Endi bu suratlarda nega ko'rsatyapsan? Bu o'sha yigitmi? Nima farqi bor? Endi qamoqdaman. Sen meni qamatding. O'sha yigitmi? Ayt. Yo'qol ko'zimdan. Jesus, men xatoimni to'g'rilamoqchiman. Endi kech bo'ldi. Uchrashuv tugadi. Tinchlan, aqlli, joyingga bora qol. Mik, qayerda eding? Kuni bilan senga qo'ng'iroq qildim. San Quentinga bordim. Jesus Martinesni ko'rgani. Donna Renteriyanikidan ketganidan keyin nima bo'lganini bilmoqchi edim. Jinoyat qilgandan keyinmi? U o'ldirmagan Frank. Qo'ysang-chi, Mik, biz bu haqida 100 marta gaplashganmiz. Haqiqiy qotilni qizni o'zi uyiga kiritgan. Menimcha eshik taqillaganda u Martinez qaytib keldi deb o'ylagan. U oddiy pichoq emasdi. Bir tomoni kertik qilinganmidi? Xuddi ruletkaga o'xshaydi. Tinchlan, o'zingni qo'lga ol. Buni tekshirib ko'rish kerak. Nega, Frank? Nega quloq solmadim? Asabiylashma. Keyin yana bir bor o'ylab ko'ramiz. Yo'q, endi hammasi befoyda. Axir Jesus qasam ichib, bu ishni qilmaganman degandi. Qo'limda faqat DNK javobi va u tashlab yuborgan pichoq bor edi. Uni hatto eshitishni ham istamadim. Bu ishni u qilmaganiga, uni mutlaqo aybsizligiga ishonmadim. Axir otam menga doim ehtiyot bo'lishni tayinlardi. Mik, ularni hammasi aybsizman deydi. Men uni qilmagan ishiga iqror bo'lishga majbur qildim. Aybni bo'yniga oldirdim. Hatto singlisiga uni ko'ndirishni so'ragandim. Aybga iqror bo'lganida men unga bor yo'g'i 15 yil berishdi deb xursand bo'lib yuribman. Unga Rulening suratini ko'rsatdim. Demak, Rule Martinisdan foydalangan, xuddi aybni bardagi janob Mustangga ag'darmoqchi bo'lgandek. Rule yosh bo'lishiga qaramay bu ishni juda ustalik bilan qilgan. Endi tushundim. Bu uning uslubi ekan. Martinis nima dedi? Frank, zudlik bilan biror chora ko'rmasak bo'lmaydi. Birinchi navbatda Rinteri o'ldirilgan kecha uni uyda rulet bo'lganini isbotlashing kerak. Xatoimni to'g'rilash yo'lini o'ylashim kerak. Bas qil. Bo'ldi. Qayta ish qo'zg'atish uchun politsiyaga ham prokurorga ham bora olmaysan, u holda litsenziyadan mahrum qilishadi. Eng yomoni qanday dalil taqdim etsak ham inobatga olinmaydi. Advokat siri degan narsani chin ursan. Bu rulet ustidan ochilgan jinoiy ishni barbod qiladi. Mana shuning uchun u meni himoyachi sifatida tanlagan. Bu menga qo'yilgan tuzoq edi. Birinchi mijozing, ikkinchisi sodir etgan jinoyat uchun qamaldi. Endi nima qilmoqchisan?
Mik, ahvolin yaxshi mi? Frank, topdim. Nimani? Esingdami, Rule faqat yo'l qoidasini buzganlikda ayblanganman deganda. Endi meni ahmoq qila olmaydi. Bilasanmi, Rentereya bilan Kempo xuddi opa-singildek bir-biriga o'xshaydi. Jarohatlari ham bir xil. U o'xshash ayollarni tanlarkan. Boshqa jinoiy ishlar ham bo'lishi mumkin. Iltimos, ularni topishga harakat qil. Men uni himoyachisiman. Buni qilishga haqqim yo'q. Yaxshi harakat qilaman. Uzr, ikkinchi liniya. Salom, Megi. Yuborgan xabarimni oldingmi? San Quentinga mijozimning yoniga borgandim. Hayli yaxshimi? Ha. Shanba kuni futboli bor. Shanba kuni? Ha. Albatta boraman. Bo'pti, kutamiz. Qanday kirganimni bilmoqchimisan? Axir uy savdosi bilan shug'ullanaman. Do'stimni ko'rmoqchi bo'ldim. Yo'q, do'st emasmiz. Sen mijozimsan. Men esa himoyachingman. To'g'ri. Himoyachimsan, xuddi shuni esingga solmoqchi edim. Sudga oz qoldi, sen esa topolmayapman. Qayerga borganingni bilaman. Maggie bilan suhbatingni ham eshitdim. Yaramas. Bugun Jesus Martinezni ko'rgani bording. U bilan Donna Renteria haqida suhbatlashding, to'g'rimi? Uni men o'ldirdim. Ko'ryapsanmi? Himoyachimdan hech nimani yashirmayapman. Axir bu sir bo'lib qoladi. Bu himoyachilar qonuni, shunday emasmi? Yaxshisi bu yerdan ket, Luis. Yaxshi. Qizing shiringina ekan xo'llar. Menga yoqdi. Ertaga uni futbolga olib borasanmi? Qo'lingni tekkizma. Nima? Menga va oilamga popsa qila ko'rma, oqibati yomon bo'lishi mumkin. Uni bor yo'g'i yaxshi qiz dedim xolos. Qayerdaligingni unutma, Luis. Meni uyimdasan. Men hazilni yomon ko'raman. Takror aytaman. Qarshimizda o'tirgan mana bu odam inson emas, haqiqiy yirtqich. 6 mart kuni Luis Rulle navbatdagi qurbonni qidirib ovga chiqqan. Jabrlanuvchi ham shu yerda. Hozir uning o'zi bo'lgan voqeani aytib beradi. Ammo esda tuting. Har birimiz jabrlanuvchining o'rnida bo'lishimiz mumkin edi. Bu jinoyatda hammasi kundek ravshan. O'z-o'zidan ko'rinib turibdi. Yigitning maqsadi bitta. Ayolni qiynab o'ldirish edi. Maslahatchilar to'g'ri hukm chiqaradi degan umiddaman. Xonimlar va janoblar, ismim Michael Holder. Luis Rulening himoyachisiman. Bunda insonlarning hayot tarzi, pulni qay tarzda topishi hammaga ma'lum. Jabrlanuvchi badavlat oiladan kelib chiqqan mijozim bilan tanishadi. Uning maqsadi bitta, iloji boricha ko'proq pul undirish. Faqat bu bilan cheklanmay, yana unga tuhmat ham qilyapti. Sud hay'at a'zolari haqiqatning tagiga yetib, adolona hukm chiqaradi deb umid qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sud dushanbaga qoldiriladi, shu kuni birinchi guvoh chaqiriladi. Qani Hayli, aylanib o't. Chap oyoqda oshir, deb. Hayli, topni uzoqlashtirma. Qani tep.
Yaxshi, Hayley. Qani, bo'la qol. Mik. Megi. Nega kelding? Hayleyni o'zim uyga olib ketaman. Seni ish bo'yicha kutishyapti. Nima haqda gapirayotganingni tushunmadim. Janob to'xtang. Xonim, u meni do'stim. Sir. Begonalarni kirishi mumkin emas. Kechirasiz. Ismim Michael Holler. U meni U politsiyadan qo'yib yuboring. Mik, nima bo'ldi? Shoshma, quloq sol. Frankni boshi va ko'kragiga otib o'ldirishgan, itni ham otib tashlashgan. Jasad kiraverishda yotibdi. Shu yetmay turganda. Uyda ko'p bo'lgansan, biror shubhali narsa sezmadingmi? Juda qiziq. Bilmayman. Buni aniqlashimiz kerak. U sobiq politsiyachi edi. Chicago'da jinoyat bo'limida ishlagan. Yetarli ma'lumot berdimmi? Langford, menga boshqa savolingiz yo'qmi? Ha, shoshma, Holler. Senga shahardan chiqmaslik haqida eslatishni keragi yo'q, shundaymi? Mendan shubhalanyapsizmi? Ha. Qachon iste'foga chiqasiz, Langford? Iste'foga chiqishim bilan qiziqyapsanmi? 1.5 yildan so'ng. Juda bezovta ko'rinasan. Nima bo'ldi? Frank Levin o'ldirilgan. Afsusdaman. Ta'ziyamni qabul qil. Buni rulli qilgan. Rulli? Axir uni himoya qilyapsan. Unga Frankni o'ldirishda nima keragi bor? Well, menimcha sen buni nima uchun qilganini bilasan. Men qayerdan bilaman? Sen yolg'on gapirding. Rulliga meni sen tavsiya qilmagansan. U o'zi meni tanlagan. Xo'p, yaxshi. Men lekin Holler eng uddaburon, uni tanla dedim. Buni sen uchun qildim. Sen yolg'onchisan. Meni kim deb o'ylayapsan? Shunaqa ish ekanligini bilib turib senga yolg'on gapiramanmi? Bilaguzukda kuzatuvchi qurilma bor. Politsiya Rulliyaning har bir qadamini kuzatadi. Frankning uyiga bormagan. Ehtimol u emasdir. Bu holda qanday qilib bilaguzukni yechgan? Bu Rulli, u Frankni o'ldirgan. Bu uning ishi. Nimaga shama qilyapsan? Menga bosim o'tkazma. Umuman menga bunday muomala qilma. Bu ishni Rulli qilgan, Well. Demak, men bilaguzukni yechib Frankni o'ldirishga yordam berganman, shundaymi? Frankni u o'ldirdimi? Frank do'stim edi. Bu ishni men qilmadim, ishon. Bilaguzukni yechishga faqat sen haqqing bor edi. Yeah, boy, I'm gonna go with the
Pepsi. Ramazon muborak. Murakkab dog'lar uchun ko'p kir yuvish kukuni kerak. Pirosil gelini sinab ko'ring. Konsentratsiya formulasi tufayli gel kir yuvish kukuniga nisbatan 2 barobar kamroq sarflanadi. U matoga chuqur singib, dog'larni kukuniga nisbatan yaxshiroq ketkazadi. Ko'proq foyda uchun kamroq xarajat. Endi men gelga o'tdim. Gross Insurance. Ваш мир нам его беречь. Starhouse'dan 20% chegirma bilan 30 oyga bo'lib to'lash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kecha sizga 11:07 da xabar kelgan. Mik, bu men. Qo'ng'iroq qilayotganim uchun uzr. Xayli bilan dam olishingga xalal berdim. Roli haqida ma'lumot topishimni so'ragandik. San Quentin'dan Martinez'ni olib ketish uchun chipta tayyorla. Shoshmay tur, kimdir keldi. Ma'lumotlarni to'g'riligiga ishonch hosil qilganimdan so'ng yana qo'ng'iroq qilarman. Bo'pti, xayr. Eshitaman. Super, bu Mik Holler. Hozirgina Frank qoldirgan telefondagi xabarni eshitdim. U o'limidan oldin menga qo'ng'iroq qildi. Xabar 11:07 da kelgan. U avvalgi mijozimizni qamoqdan ozod qilish uchun isbot topdim degan. Yaxshi, u mijoz kim? Jesus Martinez, u San Quentin'dagi qamoqda. Yana nima degan? Martinezni qamoqdan olib chiqishga chipta ol deb hazillashgan. Keyin eshik taqillab qoldi va go'shakni ilib qo'ydi. O'sha kelgan odam haqiqiy qotil bo'lishi kerak. Mayli, yozuvni nusxasini yubor. Yaxshi, jo'nataman. Jinoyat bo'yicha biror narsa aniqladingmi? Ha, ishlar ketyapti. 22 kalibrli gilza topdik. Frankda xuddi shunday to'pponcha bor. U ro'yxatdan o'tgan. Bilamiz, lekin u Woodsman emas. Nima? Colt Woodsman. Haqiqiy antikvariat. U shu quroldan otib o'ldirilgan. Yaramaz. Salom, Mik. Frank Levin yaxshi odam edi. Bu ishni kim qilgan deb o'ylaysan? Buni kim qilganini bilaman. Janob Talbot, Kempa xonim bilan 6 mart kuni ko'rishdingizmi? Ha. Biz barda uchrashdik. Keyin uyga kuzatib qo'ydim. Soat nechida xayrlashdingiz? Menimcha taxminan 5 10 edi. U sizga boshqa odamni kutayotganini aytmadimi? Yo'q, yo'q. U juda charchadim, dam olmoqchiman dedi. E'tiroz bildiraman, janob Talbot, Kempo xonimning o'rniga javob berishga vakolati yo'q. Uni kayfiyati yaxshi edi. E'tiroz qabul qilindi. Davom eting, janob Minton. Ketayotganingizda uning ahvoli qanday edi? Jarohati yo'qmidi? Yo'q. Yaxshi edi. Shu ahvolda emasmidi? Ey xudoyim. Bu ishni qilish uchun vahshiy bo'lish kerak. Savolga javob bering.
Yok yok. Janob Talbot, siz onaqaymisiz ya çapaqaymı? Çapaqayman. Çapaqay? Ha. Aytingchi, xayrlashayotganingizda Kempo xonim sizdan yuziga bir necha marta chap qo'lingiz bilan urishingizni so'ragan, rost. Janob sudya, janob Holler bu savollar bilan sudni chalg'itayapti. Bu meni himoya usulim. Guvoh javob bering. Uzr, savolingizni qaytaring. Bu jarohatlarni siz yetkazgansiz. Tan oling. Buni hammasi uyushtirilgan edi. Siz va Kempo xonim mijozim janob Ruledan foyda olmoqchi bo'lgansiz, shundaymi? Men umrimda birorta ayolni urmaganman. Ve chap qo'lda urgansiz. Meni sud qilyapsizmi? Hozircha yo'q. Xayrli tong, janoblar. Qanday yordamim kerak? Bu qanday bemanilik? Uyini tintuv qilishimiz kerak. Aqlliroq bo'lganingda Woodsman borligini tan olgan bo'larding. Buning ustiga nomingiz rasmiylashtirilgan. Ketdikmi? Juda soz. Qutini olib ketamiz. Qutini ballistikada tekshirish mumkinmi? Zamonaviy texnologiyada mumkin. Nima uchun yo'qolgani haqida xabar bermading? Buni bilmagandim. Shunday qilishim kerak edi. Rostdanmi? Baribir uyinda tintuv o'tkazishimiz kerak. Bemalol, axir orderingiz bor. Yaxshi. Divandan boshlaymiz. Janob, o'rningizdan turing. Ha, albatta. Bu to'ponchani tarixi uzun. U Mickey Cohen'ga tegishli bo'lgan. 40-chi yillar bosqinchilar to'dasining a'zosi edi. Otam uning himoyachisi bo'lgan. Uni himoya qilib o'lim jazosidan qutqarib qolgan. Ana shundan keyin Mickey uni otamga sovg'a qilgan. Sopi durdan yasalgan, antiqa narsa. Qoyil. Bilasanmi, Mickey Cohen juda mashhur mergan bo'lgan. Arxivdagi dalillar hozirgacha saqlanib qolgan ekan. O'qi ham. O'sha o'q bilan buni taqqoslab ko'rmoqchi bo'lyapsizmi? Qurolni o'zini solishtirsak ham bo'lardi, lekin o'qni tekshiramiz. Ekspertizaga necha kun ketadi? Salom, Mik. Senga yangiligim bor. Guvohning ismini bilib ber deganding. Bu Korlismi? Ha, Duen Jeffrey Corliss. U o'tib ketgan yaramas odam. Corliss haqida ma'lumot kam, ammo ikkinchi ismi DJ ekan. Davom et. Sudda yolg'on guvohlik berganini va tergovchilarga ma'lumot yiqqani uchun har gal muddatidan oldin ozod qilingan. Juda soz, Lorna. Endi uni topish kerak. Hozir universitet qoshidagi shifoxonada davolanyapti. Omadimiz keldi. Salom, ahvoling qanday, Gloria? Bo'ladi. Sog'lig'ing yaxshimi? Diqqat bilan quloq sol. Men uchun bir ish qilishing kerak. Bu qo'lingdan keladi. Immillama tezroq. Devorga yaqin yuringlar, yerga qaranglar. To'g'ri yuringlar. Ko'rlismisan? Shoshilmasdan. Tez gapiraman. Hoy, ularga yaqinlashma. Bir ish bor. Rozi bo'lsang, tezroq chiqishga yordam beraman dedi. Sekinroq yuringlar. Kecha uyinga mehmonlar kelibdi deb eshitdim. Yaxshisi o'zing haqingda o'yla, Teddy. Qo'lingda yetarlicha dalil isbotlar yo'q. Bo'lsa ham juda oz. Janob sudya, ayblov jabrlanuvchi Regina Kempani chaqiradi. Ha, to'g'ri. Men politsiyaga yolg'on gapirdim. Sudlanuvchini avvaldan tanirdim. Kempa xonim, nega yolg'on gapirdingiz?
korkup ketgandim. Politsiya menga ishonmaydi deb o'yladim. Qamalganiga men bo'lmoqchi edim. U odam emas. Qilgan ishingizdan afsusdamisiz? Ha. Agar uni ozod etsangiz, shu ishni yana qiladi. Janob sudya, e'tiroz bildiraman. Qabul qilindi. Kempo xonimga boshqa savolim yo'q. Jabrlanuvchiga savolingiz bormi? Kempo xonim, mijozim Luis Ruleni qilmagan ishlarda ayblash uchun oldindan yurist yollaganmidingiz? Yo'q, yollamadim. Gaplashmadingiz hamma. Hech kim bilan gaplashmadim. Unga qarshi ish qo'zg'ash kerakligi haqida gaplashdingizmi? Bu bor yo'g'i suhbat edi. Qamatish mumkinmi deb qiziqqansiz, to'g'rimi? Advokatga aytilgan gap sir bo'lib qoladi deb o'ylagandim. Istasangiz, sud maslahatchilariga ayting. Bu sir bo'lib qolishini istayman. Yaxshi. Restorandagi kecha haqida gaplashaylik. Janob Ruleni o'sha kechagacha tanirmidingiz? Ha, uni boshqa joylarda ham ko'rganman. Qimmatbaho soatiga ko'zingiz tushganmi? Yo'q. Maserati va Range Rover mashinasini haydaganini ko'rganmisiz? Yo'q, ko'rmaganman. Mashinani ko'rdim, ammo qaysi rusumli ekanini bilmayman. Maserati va Range Roverni farqlay olmaysizmi? Bittasi kichik, ikkinchisi katta bo'lsa kerak. Tushunarli. Luis bilan uchrashgan ayollarning biror yerida jarohat izlarini ko'rganmisiz? Balki ularni ham urgandir. Bilmayman, so'ramaganman. Siz bilan birga ishlaydigan dugonalaringiz doim sirlarni bir-biriga aytadi, to'g'rimi? Dugonalaringiz bilan sirlashasizmi? Ha, gaplashamiz. Birontasi sizga Luis Rule haqida yomon gap aytganmi? Yo'q. Aytmagan. Demak, u yaxshi yigit. Shundaymi? Uni ko'pchilik biladi deb o'ylagan edim. Menga pul kerak edi. Pul masalasidagi muammolaringizni hal qilib beradi deb o'ylagansiz. Yo'q. Yo'q. Bu yerga shuning uchun kelmadingizmi? Uni pullari sizga kerak emasmi? Pul kerak, lekin voqea siz o'ylagandek bo'lmagan. U meni shafqatsizlarcha urdi. Shu yerda to'xtatamiz. Endi oydinlik kiritamiz. Bu sizmi, Kempo xonim? Ha. Unga nima berdingiz? Ismim va manzilim yozilgan xat. Buni tan olasizmi? Ha, tan olaman. Yana bir bor qaytaring. Ha, tan olaman. Do'stlaringizga boyvachi yigitga turmushga chiqish orzuim bor deganmisiz? Axir buni hamma orzu qiladi. Ha, bilaman. Hammamiz sizni tushunib turibmiz. Demak, siz Luis Ruledan foydalanib, orzularingizga erishmoqchi bo'lgansiz. Yo'q, kelganimning sababi bu emas. Gaplarimni eshitmadingizmi? Boshqa savolim yo'q, janob sudya. Janob Minton, yana guvohlaringiz bormi? Minton asabiylashyapti. U yutqazyapti. Yo'q. Ayblov o'z ishini yakunladi. U holda tushlikdan keyin himoyachi birinchi guvohni chaqiradi. Ha? Bu pichoq menga tanish. U o'g'limniki. O'zini himoya qilish uchun 4 yildan beri yonida olib yuradi. U biror narsadan qo'rqadimi? Realtor bir o'zi xaridorga uy ko'rsatadi. Mijoz bundan foydalanib, uni urishi, hatto tunashi ham mumkin. Luis tajovuzkorlik oqibatida jabr ko'rganmi? Yo'q. Luis uni juda ayanchli ahvolda topib olgan. Shundan keyin doim yonida olib yurish uchun pichoq sotib olgan. Rahmat, Windsor xonim. Boshqa savolim yo'q. Janob Minton, savolingiz bormi? Windsor xonim. Ayting-chi, o'g'lingiz 5 dyumli yig'ma pichoqni qachon sotib olgani esingizdami? Albatta. Bu fojia 9 iyun 2007 yil bo'lgan. Bu haqda matbuotda chop etilganmi? Yo'q. Bu sana politsiya Luisni so'roq qilgani uchun yodingizda qolgan, shundaymi? Yo'q, politsiya jinoiy ish qo'zg'amagan. Bu holda bu sana nima uchun yodingizda qolgan? Yoki bugun yodingizga solishdimi? Unutmaganimning sababi o'sha ayol men edim. Luis ham
u kunni unutolmaydi. U meni kiyimlarim yirtilgan, qo'llarim bog'liq holda topgan. Uning uchun bu dahshatning o'zi edi. Janob Pinton, yana savolingiz bormi? Yo'q, janob sudya. Qo'limda yetarlicha dalillar yo'q, balki bizga kelishuv taklif qilishdi. Sen yarim yil okrug qamoqda o'tirib chiqasan. Men hech qanday shartnomaga rozi bo'lmayman degandim. Mening aybim yo'q. O'zingni bos. Menga xohishing qiziqmas. Javobim shu. Yaxshi. Aytib qo'yaman. Xayr. Ha, Luis. Ertaga seni so'roq qilaman. Men tayyorman. Juda soz. Erl. Menga yordaming kerak. Janob sudya, himoya Luis Rossa Ruleni chaqiradi. Men taqillatdim. Eshikka zanjir ilingan edi. U qiya ochib qaradi. Ichkariga kirib, mehmonxonaga o'tdim. Keyin nima bo'ldi? Meni boshimga urishdi. Va men hushimdan ketdim. Qancha behush yotganimni bilmayman. Shu xolosmi? O'zimga kelganimda qo'llarimni ikki yigit ushlab turgandi. Qimirlay olmadim. Juda qo'rqib ketgandim. Judayam. Ammo kiyimingiz va chap qo'lingiz qon edi-ku. Kimdir atayin qilgan bo'lsa kerak. Siz Kempo xonimni chap qo'lingiz bilan urdingizmi? Yo'q. Yo'q, men uni qodam emasman. Men bu jinoyatda aybdor bo'lish nimaligini bilasizmi? So'zga chiqqan guvohlarning yolg'on ko'rsatmalaridan dahshatga tushdim. Men sodir etmagan jinoyat haqida gapirishdi. Meni vahshiy deyishdi. Shaxsiy hayotimni muhokama qilib yerga urishdi. Men ham qonunni yaxshi bilaman. Faqat shu yerda o'tirib qo'yilayotgan ayblarni eshitishga majburman. Aybdor bo'lsangiz, aybni tan olasiz, lekin aybi yo'q inson buni qanday isbotlasin? Men aybim yo'q. Men aybsizman. Shuni isbotlab bermoqchiman. Mening aybim yo'q. Tushundingizmi? Meni savolim yo'q, janob sudya. Bundan chiqdi, Kempo xonim o'zini o'zi urib jarohatlagan yoki buni boshqa birorta sherigidan iltimos qilgan va bunda sizni ayblagan, shundaymi? Men bu ishni qilmaganman. Yoningizda pichoq olib yurishingizni u qayerda bilgan? Yo tuhmat qilyaptimi? U bilmagan. Unga ko'rsatmaganman, hech kim bilmas edi. Ehtimol meni urgandan so'ng behush bo'lib yiqilganimda pichoqni cho'ntagimdan u yoki sherigi topib olgan bo'lishi mumkin. Emasmi? Savolni siz emas, men beraman. Uzr. Janob Rule, mana bu suratga qarab ayting-chi. Sizningcha Regina Kempo xonim o'zini o'zi urib shu ahvolga solishiga ishona olasizmi? Bilmayman. Bu ishni men qilmadim. Hech kim bunga loyiq emas. Loyiq emas? Bunday deganingizning ma'nosini tushunmadim. Sizningcha zo'ravonlikka faqat shunday ayollar loyiq demoqchi bo'lyapsiz. Shunaqami? Yo'q, birorta ham ayol u kim bo'lishidan qat'i nazar bunga loyiq emas. Loyiq emas. Boshqa savolim yo'q. Janob Rolle, joyingizga boring. Rahmat. Himoya o'z ishini tugatdi. Ayblovchi ishni ertaga ko'chirishingizni so'raydi, janob sudya. Nima sababdan? Guvohni chaqirish uchun. Qanaqa guvoh haqida gapiryapti? Xabarim yo'q. Sud ishni ertaga soat 10 ga ko'chiradi.
Salom, Bill. Xayrli tong. Qahva olib kelaman. Senga ham olaymi? Yo'q, qahva ichmay qo'yganman. Yaxshi. Bu ro'yxat qamalganlarnikimi? Ha. Bir ko'raychi, mijozlarim bo'lishi mumkin. Marhamat. Corliss Duane. Lorna. Minton Corlissni guvoh qilib olib keldimi? Qo'yil. Yaxshi. Corlissni chaqirtirdingmi? Ha, chaqirdim. Yaxshi. Men suv zaliga qaytaman. Tayyor bo'lib tur. Hey, Collier. Bu nimasi? Meni bu ishga aloqam yo'q. Seni guvoh sifatida chaqirtirdim. Kutib tur. Hammasini tushunib olasan. Bu yuridik hujjat. Salom. Kelganingdan xursandman. Ularga syurprizim bor. Omad tilayman. Rahmat. Janob Minton, sizda qarshi dalillar bormi? Ayblov tomon Duane Jeffrey Corlissni guvoh sifatida chaqiradi, janob sudya. Janob sudya, bu qanaqa guvoh? Bu haqda menga xabar berishmagan. Soqchi, sud maslahatchilarini olib chiqing. Davom eting, janob Minton. Duane Corliss tergov ishlarida bizga yordam beryapti. U janob Rule bilan qamoqda o'tirgan. Bu yolg'on, men hech kim bilan gaplashmaganman. Kim bo'ling, janob Rule? Mijozingizni tinchlantiring. O'zimga qo'yib ber. Janob sudya, men ham tushunmayapman. Nima uchun ayblovchi bu guvoh ko'rsatmalarini shu paytgacha yashirdi? Janob Corlissni kecha topdik. Kecha? Bo'lishi mumkin emas. U bilan gaplashishni xohlaysizmi? Bu holni hisobga olib ruxsat beraman. Yo'q. Gap nima deganini bilamiz. Janob Minton jinoyatchini qasamyod ostida so'roq qilmoqchi. U nimaiki desa hammasi yolg'on bo'ladi. Asossiz e'tiroz, janob sudya. Qarshi bo'lganimni protokolga yozing. Meni qarorim, mayli. Guvohlik bersin. Maslahatchilarni chaqiring. Janob sudya, tashqariga chiqib yordamchimga qo'ng'iroq qilsam maylimi? Ehtimol u bizga biror oydinlik kiritar. Rahmat, janob sudya. Eshitaman. Sud zaliga 10:15 yetib kel. Kechikma. Janob Corliss, hozir siz qamoq muddatini o'tayapsizmi? Yo'q, hozir sud zalidaman. Ammo sizni bu yerga universitet shifoxonasining qamoqxonasidan olib kelishgani rostmi? Ha. Men jazo o'tayapman. Giyohvon modda saqlashda va o'g'irlik uchunmi? Ha. Siz Luis Ruleni taniysizmi? Ha. Qamoqda ko'rganman. Ikkalamiz birga bitta xonada sud qarorini kutib o'tirganmiz. U bilan suhbatlashganmisiz? Ha. Sigaret yo'qligi haqida. Yana nima haqida? Yana nima uchun qamalgani haqida va shunga o'xshash narsalar. U qamalish sababini aytganmidi? Ha. U bir ayolni adabini berganini, u shunga loyiq ekanini aytganidi. Bir ayolning adabini bergan? Chunki u shunga loyiq degan. Aytingchi, bu ko'rsatmalaringiz uchun sizga biror narsa va'da qilishganmi? Yo'q. Aytish burchim deb bildim. Boshqa savolim yo'q. Janob Corliss, necha marta qamalgansiz? Los-Anjelesda 7 marta, yana Phoenixda 2 marta, qiziq bo'lsa Nyu-Yorkda ham. Demak, tizimni qanday ishlashini bilasiz. Men yashashni xohlayman. To'g'ri, shuning uchun do'stlaringizni sotasiz. Janob sudya, e'tiroz bildiraman. O'tiring, janob Minton. Guvohni ko'rsatmalarini olib oldingiz. Rahmat, janob sudya. Savolni boshqacha qo'yaman. Necha marta xonadoshlaringizni sotgansiz? Shu meni qiziqtiryapti. Bu 4-inchisi. Bu 4-inchi martami? Demak, 4 marta o'z xonadoshlaringizga qarshi guvohlik bergansiz. Ajabo.
taniqli odam ekansiz. Xuddi odamlar ularga qarshi guvohlik berishingiz uchun o'zlari sizga yuragini ochib, qilgan jinoyatlari haqida gapirib beradigandek. Chunki ular bilan do'stlarcha munosabatda bo'laman. Luis Rule bilan ham do'stmisiz? Ha, do'st bo'lganmiz. Demak, mijozim sizga nima uchun uni hibsga olishganini, ya'ni bir ayolni adabini bergani, chunki u shunga loyiq ekanini aytgan. Keyin esa sigaret haqidagi gaplarga o'tgansiz, shundaymi? Yo'q, maqtanib gapirdi. Bu birinchi jinoyatim emas. Avval ham boshqa ayolni o'ldirganman dedi. O'shanda suvdan quruq chiqqan ekan. Janob Holler. Boshqa savolim yo'q, janob sudya. Qo'shimcha savolim bor. Nima qilamiz? Bilmadim. Unga nimalar degansan? Hech nima, bu tuhmat. Buni sen uyushtirgansan. Nima? Qanday qilib uyushtirishim mumkin? Xo'sh? U maqtanib gapirdi, deyapsiz. Nima degan o'zi? Ilgari ham shunday jinoyat sodir etgani haqida gapirdi. O'sha ayol raqqosa bo'lgan ekan, uni yelkasi va bo'ynida... U yana biror narsa deganmi sizga? Yo'q. Faqat shu haqida gapirgan edi. Bu haqda qayerdan biladi? Hayronman. Sen aytmagan bo'lsang, unda kim aytishi mumkin? Kim? O'ylab o'yimga yetolmayapman. Boshqa savolim yo'q, janob sudya. Himoyachining yana savoli bormi? Gaplashib olsam maylimi? Faqat tezroq. Olib keldingmi? Ha. Yaxshi. Endi tezroq ket. Senga savol berishlarini xohlamayman, tushunarlimi? Ha. Bora qol. Duane. Sizni shunday chaqirsam bo'ladimi? Mayli. Kotibangiz zo'r ekan. Ajoyib odam ekansiz, DJ. DJ. Sizni shunday chaqirsharmidi? Masalan, aytaylik, Phoenixda. Bo'lishi mumkin. Sizga yoqib qolgan kotibam internetda o'qigan maqolasida DJ Corliss 1989-yil giyohvand modda saqlagani uchun Mesa shahri Arizona shtatida qamalgan. Ha, bu men edim. Demak, Fred Bentley'ni eslaysiz. Uzr, janob sudya. Himoyachi nima demoqchi bo'lyapti? Ha, tushuntirib bering, janob Holler. Javob berish shart. Yo'q, Bentley'ni tanimayman. Nahotki, axir sudda guvoh bo'lib qatnashgansiz. Lekin u sudda buni rad etgan. Xo'sh, esladingizmi? DJ 89-yil dedingizmi? Eslolmayman. U holda mana buni bizga o'qib bering. Janob sudya, bu Arizona Star gazetasidagi maqola. U 97-yil janob Bentley qamalganidan 8 yil o'tib yozilgan. Buni ashyoviy dalil sifatida qo'shib qo'ying. Janob sudya, axir bu gazeta. Oxirgacha eshitaylik. Shtat keyin ham norozilik bildira oladi. Rahmat, janob sudya. Buni o'qib bering, janob Corliss. O'qiydigan joyini qalamda belgilab qo'yganman. O'qishga usta emasman. Hech qisi yo'q, shoshmasdan o'qing. Biz kutamiz. Frederick Bentley tajovuz qilganlikda... Rahmat, janob Corliss. Sizni yolg'on guvohlik berishda ayblashganmi? Yo'q, ayblashmagan. Chunki guvoh bo'lib qatnashishingiz uyushtirilgan edi, to'g'rimi? E'tiroz bildiraman. Luis Rule qamoqda maqtangan deb aytishingiz uchun sizga nima va'da qilishdi? Yoki yolg'on guvohligi uchun e'tiroz bildiraman, janob sudya. Bo'ldi, janob Holler, bas qiling. Kechirasiz, janob sudya. Boshqa savolim yo'q. Maslahatchilar tushlik qilib olishsin. Soqchi, ularni kuzatib qo'ying. Janob Minton, nima ish qilganingizni bilasizmi? Siz sudga yolg'on guvohni chaqirdingiz. Axir u aybsiz insonlarni qamatgan. Janob sudya, jim bo'ling, gapimni bo'lmang. Bironta isbot yo dalil keltira olmadingiz. Bunchalik savodsiz, ahmoqona ayblovni ko'rmaganman.
Suv jarayonini nimaga aylantirganingizni tushunyapsizmi? Hozircha sud o'z hukmini e'lon qilishdan avval u bosh prokuror bilan maslahatlashadi. Bu nima degani? Sud bu ishni o'z qo'liga oladi, oqlov qarori uchun. Hey xudoyim. Bir necha daqiqada hammasi ma'lum bo'ladi. Sud o'z ishini davom ettiradi. Janob sudya, bosh prokuror bilan maslahatlashdim. Shtat barcha ayblarni olib tashlashga tayyor. Boshqa ish qo'zg'atilmaslik sharti bilanmi? Ha, janob sudya. Janob Role, siz ozodsiz. Sud o'z ishini tugatdi. Janob Holler, o'g'lim uchun katta rahmat. Arzimaydi. Sizga qoyil qoldim. Rahmat. Qurolimni qaytar. Tushunmadim. Qanaqa qurol? Janob Holler, sizni uyimga, kechqurungi bazimga taklif qilaman. Bora olmayman. Luis Role, siz hibsga olindingiz. Nima qilyapsiz? Qo'lingizni orqaga qiling. Nima uchun? O'g'lingiz Donna Renteriyani o'ldirganlikda ayblanadi. U odamni aytganlar yolg'on. Gapirmaslikka haqqingiz bor. O'zingizga himoyachi yollashga huquqingiz bor. Agar undan voz kechsangiz, aytganlaringiz o'zingizga qarshi qo'llanilishi mumkin. Huquqlaringizni to'liq tushuntirdimi? Hoy, bu yoqqa qara, hammasi tushunarlimi? Detektiv, bizni yolg'iz qoldiring. Mana bo'ldi, Luis. Seni oqlab chiqdim. Endi yangi advokat topishingga to'g'ri keladi. Quroling hali menda. Ha. Uni senga qayerdan kelib qolganini tushuntirishingga to'g'ri keladi. Rahmat, detektiv. Ketdik, Luis. O'g'limni hoziroq qamoqdan chiqar. Holler, seni tushunib bo'lmaydi. Avval mijozingni oqlaysan, keyin esa shu zahoti uni qotillikda ayblab qamatasan. Juda qiziq. Sizlarda uni qotillikda ayblash uchun dalillar yetarli emas. Ha. Oldimizda katta ish turibdi. Bosh prokuror bo'lib o'tgan ishdan keyin Ruleyni sudgacha qamoqdan chiqarmaydi. Ha, seni tushunib bo'lmaydi. Kim tomonsan? Kutib oling Xrushchev suxariklar. Juda ham mazali. Ko'katli mayiz mikrona, grillda yaxshi pishirilgan buzoq go'shti va yana boshqa ishtahani tiqlaydigan ko'plab taomlar. Xrushchev suxariklar. To'xtovsiz xrushchevlashing. Oiz bilan mazaliroq. Pepsi. Рамазон Мубарак. Америка бейгла, француз круассана, рус бородинона, итальян чиабаттаса, узбек тандырнона. Нонның түрләре шунчалар хылма-хылки, амма президент сарьогы биттадыр. Президент. Мазали таумның фархыга баргенлар үчен. Хайотке лаззат белән бак.
18 plus energy drink. Drink energy. Be energy. Biznikilar Osiyo Chempionlar Ligasida. Sport telekanalda qit'aning klublar miqyosidagi eng nufuzli turnirdan jonli translyatsiyalar. 18 plus energy drink. Drink energy. Be energy. Erl. Uzr, xo'jayin, bir daqiqaga ketgan edim. Yaxshi, mayli. Jarimani maoshimdan ushlab qolasiz. Seni maoshing yetmaydi, o'zim to'layman. Ketdik. Yaxshi. Uyga qayda, Erl. Xo'jayin. Ha? Mendan yordam so'ragan edingiz, tanishim ko'chadan sotib olibdi. Xo'jayin. U toza. Sometimes you gotta dig deep. When problems come near, don't fear. Things get severe for everybody, everywhere. Why do bad things happen to good people? Seems that life is just a constant war between good and evil. So I pray, remembering the days of my youth, as I prepare to meet my moment of truth. Ehtiyot bo'ling, xo'jayin. Ehtiyot bo'ling. Xo'p, bo'ladi. Maggie, hammasini tushundim. Frank nega o'ldirilganini bilaman. Langfordga qo'ng'iroq qil. Rolex ishi bo'yicha yo'l jarimalarining hammasini tekshirib chiqsin. U Martinezga qamoqdan chiqishiga chipta tayyorla degandi. Nima demoqchi bo'lganini tushundim. Mik, senga yangiligim bor. Rolexni qo'yib yuborishdi. Sen haq bo'lib chiqding. Ularda dalillar yetarli emas. Onasi aralashganga o'xshaydi. Hayli yoningdami? Singlimnikida nima edi? Tezda singlingnikiga bor. Va meni qo'ng'irog'imni kut. Tushundingmi? Ha. Well, bu Mick Holler. Salom, ofisimga kelib meni qotillikka sherik deb ayblaganingdan keyin yo'qolib ketding. Yuragimga yaqin olganimda senga javob bermagan bo'lardim. Frank halok bo'lganida g'azabda edim. Senga iltimosim bor. Iltimosing bor? Seni miyang hammanikidan yaxshi ishlaydi. Havas qilsa bo'ladi, seni osonlikcha. Ha, uni men uchun izlab top. Hozir vaqtim yo'q. Bilasanmi, uyga ketishim kerak. Uzr. Well, well, ishlaringni chetga surib tur. Bu men uchun muhim. Yordam ber, bu oilamga taalluqli. Eshitaman. Bu men. U San Fernando ko'chasi bo'ylab ketyapti. Mik, u seni uyingga ketyapti. Politsiya chaqiraymi? Bo'lishi mumkin emas. Rost aytayapman, u hozirgina stadiondan o'tdi. Yo'q, yo'q. Well, u meni uyimga ketmayapti. To'g'ri aytding, seni ko'changa burilmadi. Boshqa joyga ketyapti. Qayerga ketayotganini bilaman. Alo. Arzimaydi, xayrlashmasa ham bo'laveradi. Thank you.
Salam, Luis. Oilam shu yerda. Bilaman. Cho'ntagingda nima? Pichoqmi yo qurolimmi? Bo'lishi mumkin. Yaxshi. Menda esa mana bu bor. Qaytib ketishga vaqting bor. Keyin nima bo'ladi? Bu yerda har kuni o'tirmoqchimisan? Yoki meni San Quentinga Jesus Martinez singari qamatmoqchimisan? Yo'q. Martinez ozod bo'lmaguncha chekinmayman. Sen jazoingni olasan. O'limning oldidan qo'rquvdan titroq bosganida yoningda bo'laman. Balki hozirning o'zida meni o'ldirarsan. Buni keragi yo'q. Oy! Bu mening mashinam. Nima qilyapsan? Mana yaramas. Tur o'rningdan. Ko'rdiyapman senga. Marras. Dazirni berib qo'ying, faqat o'ldirmang. Mana senga yaramas. Mana. Bu men, Megi. Salom, Mik. Rulli? Renteri o'ldirilgan kecha uyi yonida yo'l qoidasini buzgan ekan. Ertalab hujjat bosh prokuror qo'lida bo'ladi. Qayerdasan? Bir soatdan keyin seni va Hayliyni olib ketsam nima deysan? Birga ovqatlanardik. Yaxshi. Ha. Bir soatdan keyin ko'rishamiz. Qulfni buzib kiribsiz. Bu oilangizga tekkan kasalmi? Siz bilgansiz, janob Holler. Uyimdan ketganingiz ma'qul, Windsor xonim. Bilib turib, uni qamatdingiz. Xatoingiz, yolg'on gaplaringizga meni ishontirdingiz, ammo bu nima bo'lib qaytdi? Biz nimaga qodirligimizni bilmaysiz. O'g'lingiz Luis Donna Renteriani o'limida ayblanib qamaladi. Bundan tashqari, meni do'stim Frank Levinni o'limida ham. U o'ldirmagan. O'ldirgan. U bilaguzukni yechib uni o'ldirgan. Bo'ldi, buni siz bilan muhokama qilmayman. Oxirgi marta aytayapman, uyimdan keting. Meni eshitmayapsiz. Yo'q, siz meni eshitmayapsiz, Windsor xonim. Uyimdan yo'qoling. Meni o'g'lim Frank Levinni o'ldirmagan. Uni men o'ldirdim. Ehtiyot bo'ling degandim-ku. Haq bo'lib chiqding. Ahvolingiz yaxshimi? Xayr, hammasi joyida. Martinez oqlanib qamoqdan chiqibdi, bu rostmi? Ha, rost. Aytishlaricha, Rulega o'lim jazosi tayinlashmoqchi ekan. Eng asosiysi Martinez ozod. Bosh
Xo'jayin, mehmonlar. Ha, ko'rdim. Chapga olib to'xta. Ko'rishib qo'yamiz. Ahvollar qalay, Eddi? Qanotingni yaralashdimi? Ha. Rostdan ham mijozingni onasini otib tashladingmi? Ha, faqat u birinchi bo'lib boshladi. Qoyil. Ko'rinishing yaxshi. Mik do'stimiz Harold yana ishkal chiqaribdi. Yo'q. Uni taqiqlangan modda bilan dugonasini mashinasida qo'lga olishgan. O'sha dugonasi politsiyachini hamkori ekan. Yomon bo'pti. Ha. Sen uni yagona umidisan, Mik. Mayli, qani bilganlaringni ayt. Esingda mana u bolakayni ta'sirini berganidek. Balki bizga buni uchun 50% chegirma qilarsan, a? Bilasanmi, Edi? Bu safar xizmat tekin. Sizga nima bo'ldi, xo'jayin? Doimiy mijoz Errol. Keyingi gal 2 barobar to'laydi. O'zbekiston teleradio kanalida dublyaj qilindi. Thank you.
İste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi ogohlantiradi. İste'molchi mahsulotlarini masofadan xarid qilishi uchun oddiy sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilishi shart. Keltirilgan buyurtmalarni ochishdan oldin albatta qo'llaringizni yuvishni unutmang. Tez buziladigan oziq-ovqat mahsulotlarini maxsus muzlatgich va moslama idishlarda olib kelinganligiga e'tiborni qarating. Buyurtmadagi oziq-ovqatlarning yaroqlik muddati, qadog'ining butligi, konservalangan idishlarda esa cho'kmalar bo'lmasligi va metal qopqog'i ishmaganligini e'tibor bilan jiddiy tekshirib ko'ring. Keltirilgan sabzavot va mevalar yaxshi saqlangan, sarxil bo'lishi kerak. Chirigan, eskirgan va ezilib ketgan sabzavot va mevalar iste'molga yaroqsiz hisoblanadi. Shuningdek, tayyor va yarim tayyor mahsulotlarni birgalikda xaltaga joylashgan holda yetkazib berilishiga yo'l qo'yilmaydi. Mol, parranda go'shtlari, baliq kabi mahsulotlarni sabzavot va mevalardan alohida qilib, polimer plyonkali paketlarga o'rab berilishi lozim. Maishiy sanoat tovarlari ham alohida xaltalarda joylashtirilgan holda keltirilishi zarur. Buyurtmalar bo'yicha sifatsiz xizmat ko'rsatilgan yoki iste'molga yaroqsiz mahsulotlar yetkazilgan bo'lsa, siz ushbu xizmatni amalga oshiruvchi korxonaga buyurtmani qaytarib berishga haqlisiz. Buyurtma bilan bog'liq holatlarda sizning iste'molchilik huquqlaringiz buzilsa, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligining Consumer.uz veb-sayti hamda 1159 ishonch telefoni raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Yodda tuting, iste'molchilar huquqlari qonun himoyasida. Ta'tilda tahsil, endi bunga imkon bor. Dushanbadan shanbagacha har kuni soat 8:30 da umumiy o'rta ta'lim maktablarining barcha sinflari uchun onlayn maktab Kabel va IP televideniya tarmoqlarida tijoriy asosda tarqatilayotgan Nat Geo Wild telekanali o'rnida 1-4 sinflar uchun Eurosport telekanali o'rnida 5-8 sinflar uchun hamda Ahota i Rybalka telekanali o'rnida 9-11 sinflar uchun kundalik video darslar ochiq holda bepul namoyish etiladi. Shuningdek Onlayn maktab darslari Xalq ta'limi vazirligining quyidagi internet saytlari va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali mutlaqo bepul tarqatiladi. Onlayn maktab chegara bilmas ma'rifat imkoni. Kinoteatr telekanalidan yangilik. Mahalliy ishlab chiqaruvchi va xizmat ko'rsatuvchi tadbirkorlar uchun manfaatli hamkorlikni taklif qilamiz. Siz o'z mahsulotingiz va xizmatlaringiz haqidagi reklamalarni mamlakatimizdagi yagona kinokanal hisoblangan Kinoteatr telekanaliga 50% lik chegirma bilan joylashtirishingiz mumkin. Qulay imkoniyatni qo'ldan boy bermang. 50% lik chegirmaga ega bo'ling. Biz bilan bog'lanish uchun 71-214-1847, 71-214-1850 raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Shoshiling, kinoteatr bilan yangi marralarni zabt eting. Plus energy drink. Drink energy. Be energy. Biznikilar Osiyo Chempionlar Ligasida.
Sport telekanalda qit'aning klublar miqyosidagi eng nufuzli turnirdan jonli translyatsiyalar. 18 plus energy drink. Drink energy. Be energy. Cheers, xohlaydi. Pepsi. Ramazon muborak. Hiru yosh jo'har namoyish etadi. Hech qachon alvido demang. Rollarda Amitabh Bachchan, Shohrukh Khan, Abhishek Bachchan, Rani Mukherjee,